Ana sambacha gapira, gapiraman, давление m ko'taradi. Mollara qara desam qaramaysan-da. Dada, unga qara. Lablaring g'uncha yo'q, tishlaring. نشد برای عشق من برای این دیوانه. Yana nimaga kelding? 20 yil oldin mani hayotim barbod qilib tashlab ketganing esingdami? Usta aka, kechiring, xatolarimni tushundim. Dada, menga qarang, onam kechirmang. Shuncha yil man onasi katta qildingiz, bundan keyin ham ona kerak emas menga. Siz ham xotin kerak emas, kechirmang. Sandan so'raymanmi man, ha? Kechirim so'rab kechirsa nima bo'ladi? Bor ishingni qil, onang bilan o'zim hal qilaman. O'g'lim, mani kechirishing uchun senga moshina подарка qilaman. Rostdan. Onajon, bilasiz, man sizni tushlarimda ko'rib chiqqanman. Qachondir kelishingizni bilatdim, onajon. Sizni yaxshi ko'raman, ona. Menga hech narsa yo'qmi? Mani kechirishingiz uchun iPhone подарка qilaman. Oh, 17 mi? Rahmat, xotin. Endi yarishamizmi? Yarashamizmi? Hay, dada, hayda.